Doktor Kof kıyomi bunday asoratlardan xoli. U farmatsevtik talablarga to'liq javob berib, sizni yo'tal va tomoq sohasidagi og'riqlardan to'la xalos etadi. Shu yerda gaplasha olmasam, uyda tutish bermayapsan-ku. Siz bilan gaplashadigan gapim yo'q. Er-xotin janjallashaversa, uyda baraka bo'ladimi? Yaxshimisiz? Yaxshi bo'lmasam, qo'ng'iroq qilarmidim jonidan. Quloqim tom bitganmi, bitmaganmi? Men hech nima yozmayman. Xullas, men bu ishni oxirigacha olib boraman. Bo'pti, siz mashinada kuting. 5 daqiqa faqat. Eh, bolalik, bolalik. Mabodo kimdir xafa qilsa, bitta yig'lab berasan. Jonjon, boshqa ichmayman. Ezoza tur. Ezoza. Tur. Tur. Ezoza deyapman, tur deyapman. Ezoza. Nima deysiz? Kecha kim bilan edi? Senga savol berdim, eshitdingmi? Kecha kim bilan edi sen? Hech kim bilan. O'zim ko'rdim, kim edi u yigit? Savolimni eshitdingmisan? E nima kerak sizga? Yigitlar bilan yuradigan bo'lib qoldingmi? Ertalabdan boshimni qotirmang, opa. Maktabni bitirib o'qishga kira olmading. Qo'lingda telefoning tushmaydi. Bu yil o'qishga kirish uchun tayyorlamaysanmi sen? U ishlarga ko'p umuman qarashmaysan. Oying bilan ishing yo'q. Hayotda maqsading bormi seni? Menga o'qishni keragi yo'q. Kecha kim bilan eding? Ishingiz bo'lmasin. Nimaga ishing bo'lmas ekan, ahmoq? Ahmoq demang meni. Men balog'at yoshiga yetganman, pasport olganman. Mustaqil hayotga qadam qo'yishga haqqim bor. Nega urasan? Tegma menga. Tabiyasiz. Men bilan umuman ishing bo'lmasin. Ezoza o'zingmisan? Ha, menman, ko'rmayapsizmi? Shu darajada o'zgarib ketdingmi? Ey, yo'qol.
Aliya, qayerdasan? Uydaman. Nimaga telefoningni olmaysan? Uxlab qoldingmi? Shunday desa ham bo'ladi. Esing joydami? Hozir dekanni darsi. Ha, bilamasan opa. Esing oldida Olima Kamoldan o'zlari yo'qlama qilyapkanmish. Men bora olmayman. Tinchlik mashqilib. Aliya, o'yin yaxshimi? Yaxshi, biror narsa deb qo'yarsan, xo'pmi? Xo'p, bo'pti. Ezosa. Nima chiqib ketding? Chiq. Seni deb darsga bormadim, Ezosa. Chiq tez. Yo'qol. Ey xudoyim, qanaqa qiz bo'ldi bu ya? Nima qilaman endi? O'ylab ko'rdingmi?
Nimani? Kecha gapirganimni. Boshqa ichmayman dedim ki senga. Bu gapni necha marta aytasiz, tog'a? Obbo. To'g'ri gap, tuqqaning yoqmaydi, tog'a. Seni bolaligingda rostiyam urardim, esingdami? Ha. Buni esdan chiqarib bo'larmidi? O'shani alamini olyapsan endi? Tog'a. To'g'risini ayt. Men nima qildim? Nima qildim deysan? Xotin ekalay meni jinnixonaga tiqmoqsan-ku. Tog'a. Kecha uyqusida alaqsirab chiqqaningizni bilasizmi? Rosa baqirdingiz. Sizni davolamasa bo'lmaydi axir. Ya qo'ysang-chi. Menga hech narsa kerak yo'q. Mana shu oxirgi marta ko'rishimiz. Sen menga, men senga hech kim emasmiz. Tushundingmi? Tog'a. Bas qiling. Asablarini qaqshatib yubordingiz-ku. Ketdik. To'xta, Shuhrat. Tog'a. Jinnixonaga emas, siz qochib ketgan shifoxonaga boramiz. O'sha yerga bormayman. Meni tinch qo'ygin, iltimos sendan. Senga va'da berdim-ku, boshqa ichmayman deb. Kel, uyimga keta qolay. Yaxshi. Mayli. Faqat bir shartim bor. Nima shart? Yoningizga bir odamni qo'yaman. U sizga ko'z quloq bo'lib turadi. Ha, mayli. Faqat jinnixonaga tiqmasang bo'ldi. Bo'pti. Yuring, tog'a, ketdik. Assalomu alaykum, Ilhom aka. Yo'q, bemalol kiravering. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom, Ilhom. Yaxshimisiz? Kel o'tir. Xo'sh. Advokat opa telefon qildilar. Ishni sudga olib bormasak ham bo'lar ekan. Shunaqa ham qilsa bo'lar ekanmi? Ha, albatta. Menimcha nargi tomon bilan yaxshilab gaplashib olishimiz kerak. Xormang Ilhomjon. Assalomu alaykum, keni. Yaxshimisiz? Vaalaykum assalom, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Kasalxonadan chiqdingizmi? Ha, menga bering. Bering. Biroz mazam bo'lmagandi shunga. Ha, yaxshi qipsiz. Ilhomjon. Shu quda tomon bilan gaplashish kerakmikin deb o'ylayapman. Quda demagin ularni. O'zi hammasini sen boshlagansan. Men nima qildim, dadasi? Advokat opa yaxshi ishlayapti. Nargi tomon bilan gaplashish kerakin. Bilmasam nima derkin ular. Nima yani deyirdi ular? Pul deydi. Pas odam-ku ular. Menga qara Ilhom. Advokat gani o'zi u bilan gaplashsa bo'lmasmikan? Men ham aytdim. O'zingiz gaplashsangiz yaxshi bo'lardi. Ularga bu ishda baribir yutqizasizlar desangiz, popuga pasayarmidi dedim. Men-ku gaplashaman. Advokatligimga boraman. Mendan qo'rqishganidan aniq maqsadni aytmaydi. Undan ko'ra o'zingizlar gaplashganinglar ma'qul dedi. Sen borib gaplash. Eritri bo'lganda o'zim gaplashardim. Sharofiddin Zaripovich, oilada asosiy gapni kim aytishini aniqlashimiz kerak. Agar oilada oyisini aytgani aytgan bo'lsa, oyisi bilan gaplashishimiz kerak. Mabodo oilada o'g'ilni gapi o'tadigan bo'lsa, o'g'li bilan gaplashishimiz kerak. Menimcha u oilada hamma narsani hal qiladigan onasi bo'lsa kerak. Ah, nima deysiz, dadasi? To'g'ri. Menimcha ham shunaqa. Ya xudoim. Kechirasan Sanobar, seni uyga taklif qila olmayman. Hech qisi yo'q Aliya, tinch bo'lsang bo'ldi. Qani edi. Hammasi yaxshi bo'ladi, dugonajon. Sanobar, men o'zim bilan o'zim bo'lib singlimni esimdan chiqargan ekanman. Unga vaqt ajratmagan ekanman.
Onam bechora kasal. Gap o'tmay qolgan Izoz aka. Faqat mendan hayqib turardi. Mana menga ham quloq solmay qoldi. Uni tarbiyasiga kech qopmiz Sanobar. Urmadingmi yaxshilab? Urushga ham kech bo'ldi. Baribir qiz bolaga ehtiyot bo'lish kerak. Men ham shundan xavotir olyapman-da. U yo'g'iga nima qilaman endi? O'ylab o'yimga yetolmayapman. O'qishda, ishda bo'lsa, o'zi bebosh qolyapti. Uyni tashlab chiqib ketaveradi. Hozir qayerda u? Uyda. Ustidan quflab chiqdim. Telefonini ham olib qo'yganman. Rosa janjal qildi menga. Qara yulib tashladi mana bu yerimni. Yomon qipti-ku Aliya. Shu darajaga bordimi? O'qishda nima gaplar? Shu, hammasi joyida. Olima Kamalovna nima dedi, to'g'risini ayt. Bilasan-ku uni. Darslardan keyin hammani olib qoldi, majlis qildi. Rosa valaqladi. Kurs boshini saylanglar dedi. Hamma Aliya keladi-ku desa, Olima Kamalovna esa bu dekanatni buyrug'i dedi. Sodiqa sen kurs bosh bo'lasan dedilar. U esa yo'q dedi. Xullas, g'alag'ovul bo'lib ketdi. Akademiya osamchi Sanobar. Yo'q, nima deganing? Oyim shifoxonada, singlim bu ahvolda. O'qishim, ishim. Onamni davolashga pul kerak hali. U yog'i ro'zg'or. Tuzuvray ishga kirsam. Olima Kamalovni qo'ymaydi mana bilasan-ku. Aytganini qildirib o'rganib qolgan. Hammasi yopirilib keldi boshimga. Men pul topib beraman senga. Sen o'qishing shart. Assalomu alaykum. Besh qayrog'ochki. Yo'q. Assalomu alaykum. Besh qayrog'ochki. Besh qayrog'ochki. Xo'p. Nech pul berasan? Nech pul deyapsiz? 10-15 ming berarsan? Bo'ldi aka. Ha uka, tinchlikmi, kayfiyating yo'q? Shu sizni qayerdadir ko'rgan deymanda. Ha. Ko'chada yurganimizdan keyin odam odamga o'xshaydi-da. Anchadan beri mashina haydaysizmi? Ha. Men senga aytsam, bizni otamiz shofyor bo'lgan. Mana biz ham shofyormiz. Mashina o'zingizniki yoki ijaraga olganmisiz? Nimaga so'rab qolding, ha? Departamentda ishlamaysanmi? Yo'q, aka. Universitetda o'qiyman, oddiy talabaman. Ja so'rab qolding-da. Haydovchilikka qiziqaman, yaqinda mashina olmoqchi edim. Ha, yaxshi. Senga maslahat beraman. Haydashni puxta o'rganib ol. Haydashni o'rgandim. O'rganishga o'rgandim-u, qo'rqayapman-da, ko'chada halokatlar ko'p. Ko'rsam, yuragim orqaga tortib ketadi. Butun vujudimni qaltiroq bosadi. O'tib ketadi, uka. Aytishadi-ku, ko'z qo'rqoq, qo'l botir deb. Shunaqa deysizmi? Yaxshilab mashq qilsang, minaverib o'rganib ketasan. Uzr, sizda ham avtohalokat bo'lganmi? Ha, endi bir paytlar yoshlikda bizlarda ham bo'lgan. Hozir mana minib pishib ketdik, uka. Ancha ko'p tajribangiz bor ekan. O'zi ko'p avtohalokatlar ichkilikdan keyin bo'ladi, to'g'rimi? Ha. Ichib olib avtohalokatga uchraganlar ham ko'p. Aka, mana shu ko'prikni ustida to'xtatib yuboring. O'zi ko'prikni ustida to'xtatish mumkin emas. Mayli, sen uchun to'xtadim. Bo'ldi, roziman. Xo'p, mayli. Salomat bo'l.
shunaqasi yo'qmi deyman. Bolani zo'rmandadan olib chiq. Ey, jim o'tirib ovqat yeying. Olib ket dedim. Har kuni ichishga o'rganib qopsiz. Bugundan boshlab ichish yo'q. Hademay riskga chiqasiz. Yana resta xumor tutib qolmasin. Xumori tutmaydi. Bor olib chiq. Yo'q. Ye onlayn sana. Ya qayoqqa qo'yding? Sekir dedisi. Sekir. Qayoqqa qo'yding dedim senga. O'tiring, undan ko'ra ovqat yeying. Voy. Voy voy. Kayfiyatlari buzilib ketdimi? Tumshug'ingiz osilib ketdi-yu. Keling, bitta o'pi. Kayfiyatingiz ko'tariladi. Sendagi ayol, ayol. Umuman dunyoda bo'lmasa kerak. Qani ko'ring, ko'ring. Dada, dada. Haligi ana odam keluvdi. Qaysi odam? Anuvchi 10 million 20 million qilib olib kelgan odam. Voy! Keldimi? Ha, keldi, keldi. Dada pul berasmi? Yo, yo, yo. Reisga chiqishim kerak. Pul kerak bo'ladi o'zimga. Dada 2 kundan keyin olib keladi-ku? Yo, dedim. To'xtab tur. Hozir, hozir. Hozir. Xo'p. Ovqat yedingmi? Ha, ovqatlandim. O'zi pul bersangiz bo'lardi, 2 kundan keyin olib kelardi. Ey, o'chir ovozingni. Ma. 15. Ertaga 30 qilib qaytarasan. Oyi, ertaga emas, 2 kundan keyin qaytaradi-ku. Ha, o'sha oldi. Oyi, bu kam-ku? Unga ko'proq berish kerak. Ey, o'zi bu pulni ham dugonamdan oldim. Dugonamniki. Boshimni qotirma, bor. O, bor, ber, bor. Ha, bo'pti, men ketdim. Ey. Sen menga qara. Men yo'g'imda yana bir balon boshlamagin. Nimani ham boshlardim? Shunchaki sinab ko'rmayman bu odamni. Ha. Ish qilim menga aytmay u bu narsa qilib qo'ymagin-da. Tushundingmi? Hop. Bor, magazinga chiqib ani zo'rman dedan olib kelgin. Bor. Tur. O'tmayaptimi? Yo, tur bor olib kel. Tur dedim senga. Boshim qotiradi. Oyjon, yaxshimisiz? Yaxshiman, qizim. Qaniydi, javob berishsaydi. Uyga ketsam deyman. Nima bo'lganda ham oyjon davolanib chiqishingiz kerak. Seni e'zozan o'ylayman. Osonmisizlarga bolam? Ortiqcha tashvish bo'lyapman. Oyjon, unaqa demang. Onalim ortiqcha tashvish bo'lishi mumkinmi? Mumkin ekan, qizim. Mumkin ekan. Mana men senga tashvish orttirib qo'ydim. Oyjon. Aliya. Sen bir nima demoqchisan shekilli. Singling yaxshimi? Yaxshi oyijon, bu ishlarini qilib siz oldingizga kelishga vaqti bo'lmayapti. Sen unga ehtiyot bo'l. Xo'p oyijon. Thank you.
Yaşlar can getirdi şu telefonu. Gitti. Hayır ki. Bilyard oynayıp gelemiz. Anca'dan beri borganımız yok. Hop, bu taklif zor buldu. Mayli yiğitler, men uyga borishim kerak. Uyda zerikmiysen mi? To'rtta devol ichida siqilib ketadi ku odam. Bunga indamanglar. Bu imtihonlarga tayyorlanish kerak. Bolla, demi bilard milard degan narsa yo'q. Biz ham, sen ham unga o'xshab o'qiylik. Bilimimizni oshiraylik. Medallarni olaylik. Nurbek, men nima demoqchi bo'lganingni juda ham yaxshi tushundim. Har kimni ixtiyori o'zini qo'lida. Men ham shuni aytaman-da, o'rto. Sen faqat boshqacha o'ylamagin. Men chin dildan aytdim senga. Ali, bitta savol bersa xafa bo'lmaysanmi? Gapir. O'zi umringda bilard o'ynaganmisan? Biror marta borganmisan? Bahrom, sendan yaxshi o'ynayman kerak. Gapinga javob berasanmi? Qo'y sen-chi. Kech bo'ldi-da. Sen jim tur. Ali, yur ketdi, hozir boramiz. Garov bog'laymiz-da, keyin bilardni boshlaymiz. Men garov bog'lamayman. Ammo gapinga javob berasan, shunaqami? Ketdikmi, o'ynaysanmi? Hayda. Yasha. Mana u boshqaga ketdik. Megabayti ham yo'q. Wi-Fi ham ochiq. Opa, bu meket. O'zi ko'chama-ko'cha yuradi-yu. Men bir marta chiqsam shuncha deydi-yu. Nimaga oldim buni? Makina. Ishini darhol buzib tashlashadi-da. Qana qilib chaqiraman, ha? Hech kim yo'q. Xo'sh, garov bog'ladilaringmi, o'ynalaring endi? Bahrom, men garov o'ynamayman. Qara, Ali, agar sen yutsang, men 2 million beraman. Mabodo men yutsam, mana shu bilard xonani yuvib chiqasan. Kelishdikmi? Qani 5 tasha. Tasha, tasha. Tasha, tasha. Tasha? 5 tasha endi. Mana bu boshqa gap, erkak. Ushla, Ali. Omad. Bravo. Senga gap yo'q. Bilasan, zo'r. Yomon, ehtiyot bo'l.
Ali. Ali ham o'ynasin deyapman-da dostum. Tushunmadim. Bahram, mumkinmi? Akas. Hali o'yin oldinda. Hozir, qizib oling. Ali? Bopladingku? Voy. Bor ekansan-u we. Hammas joyda Shuhrat aka. Baribir ko'z-quloq bo'lib yur. Yonidan bir qadam ham uzoqlashma. Shunday qilaman. Senga qiyin bilaman, lekin ishlaysan. Shuhrat aka, mana tog'angiz siz bilan gaplashmoqchilar. Nima deydi yana? Bo'pti, ber telefonni. Xo'p. Jiyan yaxshimisan? Meni birdaniga o'ltirib qo'ya qolgin. Yana nima bo'ldi, tog'a? Har bir qadamni sanaydi mana bolang. O'tirsam o'tiradi, tursam turadi. Indamasam hojatxonaga ham birga kiradi. Tog'a, siz bilan kelishganmiz-ku. Mana bugun ertalab yoqamdan olib urdi. Tog'ajon. Siz yaxshi odamsiz-ku, aldashingiz yomon-da. Odil hech qachon bunday qilmaydi. Aldamang. Ey, tog'anga ishonasanmi yoki mana bolangga ishonasanmi? Bo'pti, tog'a gaplashib qo'yaman. Jiya, men qara, ozgina pul kerak bo'lyapti-da. Hammasini bitta qilib qaytaraman. Tog'a, siz meni vaqtimni olyapsiz. Pul nima kerak sizga? Hamma sharoitlaringizni qilib beryapti-ku Odil. Go'r qilyapti, balo qilyapti. Sen jiyan bo'lib menga nima qilib berding-a? U dunyo, bu dunyo sendan rozi emasman, bilib qo'y. Hey, senga hech tushunmayman-da boru. Nimani tushunmaysan? Shunchalik sirlisan-ki. Sen yaqin o'rtog'im bo'lib menga shuni aytyapsanmi? Mana kechi. Qilgan ishingni qara. Bir zumda hamma bilyard toshlarini luzaga tushirib tashladi. Xo'sh, nima bo'pti? Menga bu qiziq emas. Menga bilyardni qachon o'rganganing qiziq. Qachon ulgurding? Qachon o'rgangansan? Ali, sen bilan nimani kelishgandik? Nimani kelishdimiz? Men yutqizsam 2 million beraman degandim. Men sen bilan garo o'ynamadim. Men lafz qildim, Ali. Men senga 2 million beraman degandim. Mana shu pullar seniki. 2 million so'm naqd. Bahrom, men sen bilan pul uchun o'ynamadim. Puling kerak emas. Ol, kumpar. Yo'q, ol, restoranga borib maishat qilamiz. Ol. Yo'q, ber Bahrom. Mana shu pullarni ushla Ali. Yo'q, kerak emas. Men senga berib ketdim. Yutqizdim, lafz qildim. Tamom, bo'ldi. Hoy ukam, to'xtab tur. Bu pullar meniki, to'g'rimi? Nima qilsam qilaveraman, to'g'rimi? Nima qilsang qil, bu pul seniki. Ma, senga. Hey, hey, to'xt. Jinnimisan sen? Nima? Nima berib yubording? Voy dura. Ey, to'xta. Ey, olish kerak edi pulni. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xo'sh, gaplashdingmi? Ha, gaplashdik. İlhamcan, sen boraver, keyin gaplashamiz. Xo'p. Etgancha ertaga vaqting bormi? Shunaqa kunda yoningizda turmasak uyat bo'lar, ustoz. Yaxshi, yaxshi.
Mayli, boraver. Mayli, rahmat. Mayli, keling. Mayli, Ilhomjon, yaxshi. Sog' bo'linglar. O'g'lim, bor, ichkaridan suv olib chiq. Xo'p. Mana buni olib kirib ket. Qaraganda, ishing pishmaganga o'xshaydi. Gapirsin uchun nima jim o'tiribsan? Nimani gapiraman? Ularnichi ishtahasi kernay. Ke bo'lam. Mana ojon. 100 ming ko'kida berasiz deyapti. 100 ming? Siyarlashma, bor ichkariga kir. Buncha pulimiz yo'q demadingmi? Aytdim. Agar qizing qamoqdan chiqishni xohlasang, qayerdan bo'lsa ham pul topib berasan dedi. Qolgani bilan ishi yo'q. Ayol bo'lib shu gapni aytdimi? O'sha onasi aytdi. Maraz ekan. Endi nima qilamiz, dadasi? Sevgilingni sog'indingmi deyman-a? Ertalabdan buyon jim. Telegramga kir. Kecha kechqurun kirgan. Yo, onasi o'lib qoldimikan? Voy. Onasi o'lib qolgan bo'lsa, qaynonasiz qoldim deb iching kuyyaptimi? Ko'paysamay. Bugun dachani javobini aytish kerak edi. Qanaqa-chi? Sen jinni bo'lib qolganmisan? O'zing ayting-u qizni dachaga olib boraylik deb. Ha. Top, to'g'ri. Telefon qilchi. Uyga borsam ekan yo. Ha, bor. Ichki yo'b borasan, bor. Pas qilay. Kecha mashinada sayr qildiraman degandingmi, nima bo'ldi? Uyga borib qo'ydingmi keyin? Ha, aylandik mashinada. Ha. Opam ishdan keladi, vaqtliroq borib qo'ying dedi, olib borib qo'ydim. Keyin Telegramda yozishdik. Imodan chiqdi. Faqat bugun emas, hozir emas, ertaga javobini aytaman dedi. Mana endi ertalabdan beri yo'q. Senga ham qiyin-da, do'stim. Sen yana yoshlar agentligiga arz qildingmi? Menmi? Yo'q, kim aytdi sizga? To'g'risini ayt. Sizni hech qachon aldamaganman-ku? Xo'sh, unda nega? Ha, mayli. Kecha nega dekanni darsiga kelmading? Oilaviy muammolarimiz chiqib qoldi. Uzr. Uzrni dekandan so'raysan, bildingmi? Dekan bilan uchrashdim. Sababini aytdim, kechirim so'radim. Xo'p, qizim, boraver dedilar. Nima? 10 daqiqa bo'ldi borib uchrashganimga. O'zlaridan so'rasangiz ham bo'ladi. Sen nimaga bunaqa qilasan? Nega men bilan maslahatlashmaysan, a? Dekanga nima uchun bording? Sizga gap tegmasin dedim. Sen menga qara. Dugoningning ishi nima bo'ldi? Haligi Ranon so'rayapman. Ha, un bilan kuchli advokat shug'ullanyapti. Ishlarining foydasiga ham hal bo'lishi mumkin. Qanaqasiga? Mayli. Yaxshi. Bora qol. Mayli. O'rtoqlarim chaqirsa uy qizi bo'lib o'tiribman deymanmi dedi? Siz ham shu paytda ishdan bo'shamasangiz nima qilardi?
Oramdan sokmayın. İngiçke uzuk, İngiçke zancır bilen kırıp orama ama. Onda hiç kim burdan gelir miydi? Endi nasip kılmayken bu ise, ne miyim derdik? Kirin. Kirin. Ahire bana şu yüde kopya dağsız o. Hemen şuna kadar satadı yu. Siz ya beni satadı mı olayım, siz ya özü satasız. Benimce tez yordan maşinesi dolup etken mi? Ahvalı çünçelik ahır mı? Beni öldürmekçe! Ay öldürmekçe! Yatayınca ayız git ağa. Öldürdü!